Bolla hammaga salom. Sizlar YouTube kanalda bilasizlar, zo'r-zo'r videolarni ko'rasizlar. Podpisatsiya tashab qo'yinglar bolalar. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, Malibu'ga qiziqadigan akalarimiz uchun sizlarga bitta zo'r obzor. Malibu bor akalarimizni ko'ringlar. Mana skromni Taco Serozni tuning bo'ladi bu. Bolalar, Taco shoptoli tuning emas. Bu juda ham qimmat tuning hisoblanadi. Sizlarga nimani aytaman, o'zingizlar bilib olasizlar. Qaranglar bolalar, oldida Kovni karbon qilingan. Bu akvaprint emas, mana bakoydan obzor qilib beramiz. Bu qanaqadir chani to'lanadi deb bolalar, ana ko'zicha aldab qo'yadi. Ana 3D varianti ham bor buni, qanaqadir o'zini ana qanaqadir jalb qiladi odamni. Bu bolalar, mana shu bakoy detalni o'zi ishoninglar $200 yaqin sepiladi. Mana bu bitta ruchkani ko'ryapsizlarmi? Mana shu bitta ruchka $100 sepiladi. To'rttasi $400 sepiladi. Bu mashinaga shunaqa ko'p qilingan shu Kovni karbon. Endi uyog'ini o'zingizlar kalkulyatsiya qilib hisob olsangizlar, o'zingizlar qanaqadir summani bilib olasiz. Serozningligini. Qaranglar bolalar, bakoyga qilingan, oldi obisovkasiga qilingan, to'rtta ruchka qilingan, stoykalar polnisiy bo'lgan, daje Kovni karbonga usti chizilib, yo'q-yo'q bo'lib ketmasligi uchun bronirovka plyonka ham qilingan. Ko'rasizmi? Chunki bu mashina mo'ykalarga kirganda Kovni karbon lakini o'sha pautini qilib qo'yishingiz mumkin. O'shaning uchun bronirovka ham qilingan. Bronirovka nima uchun qilinadi, bilasizmi? Pautini bo'lganda quyoshda o'zini o'zi vasanavleni qiladi-da. O'sha pautinalar yo'qolib ketadi. Xo'p, endi orqasi keladigan bo'lsa, orqasi tak oddiy. Bu mashina shunaqa qilingan, ustidan oddiy ko'rinadi, lekin ichiga o'tirgan odam makillab qoladi, bolalar. Endi bitta narsasiga ahamiyat beringlar. Ponsi qop-qora. Bu mashina ichiga o'tirsanglarchi, ana podullarga tushib qolasizlar, bilasizlar. Xuddi shunaqa atmosfera beryapti-da. Chunki mana bu oldida serozning tanirovka turibdi. Ko'rasizmi, bittoligini ko'rasizmi? Bu mashinaga bog'liq ponsi bronirovka qilingan-da. Chunki unikda turibdi, bronirovkalarini, tanirovkalarini Nusratiga ham akam qilib berganlar. Bu mana Modern Auto Center'da o'sha tuninglari qilingan. Bolalar, bu shuncha ana Kovni karbonlar qilinmoqda, endi bronirovka qilmasa bo'lmaydi. Endi ko'p gapirib o'tirmayman-da. Saloniga kiramiz. O'zingizlar endi bitta tako makillab qolasizlar, qani ketdi. Ya bolalar, ichiga o'tirsanglar ishoninglar, vashi boshqa narsa-da. Qaranglar bolalar, polisi alikantari kojali ishlatilgan, serozni narsalar qilingan. O'zingizlar bilib oldinglar-ku. Qaranglar, polisi detallari Kovni karbon qilingan. Bolalar, original alikantari kojali ham moshni qilingan. Bu mashina ishoninglar, ustidan ko'rinishi oddiy-ku, lekin ichi makillatib qo'yadi bolalar. Qaranglar, choklarni ko'rasizlar, shunaqa dizayn tanlangan bolalar, taqo mana bu rombiklari ham boshqacha. Ikki mana bu qizil choklarni ko'rasizmi? Iplarini spesialni shunaqa tanlangan, qizil bilan tak o'sha kombinatsiya qilinganda. Poliklariga ahamiyat beringlar. Ikkinchi bolalar, apshkasini ko'ringlar. Apshkasini ko'rsam, ponisi alikantara qilingan, daje kolonka joyi bor-ku. Kolonka joyini ko'rsam, o'shani preferatsiya qilingan, teshu-teshu, o'sha akustika ovoz ham bemalol eshitilishi uchun. Kovni karbonniki mana katta detalni vashi boshda ko'rinmoqda. Ha, nima deyapti? Yoqyaptimi sizlarga? Bolalar, mashinani tepasini ko'ringlar. Ha, tepasi bitta zo'r narsa bor. O'zingizlar ko'rib hayron qolasizlar. Qani. Opa! Nima deyapti? Bolalar, polnisi shu zvezdiy neba qilingan. To'g'ri, Mametga nimaga qilinmagan deb o'ylayotgan bo'lsangiz, bu yerda lyuk bor. Buni material yupqaroq, bunga qilib bo'lmaydi. Lekin mana qollarni ko'rsam, mashinaning egasi sizdan bitta churalladi, kak osmonga qarab o'tirganda yulduzlarsan o'tirsalar bo'ladi. Mashina haqiqatdan mashina bolalar. Shunaqa tuning qildirmoqchi bo'lsanglar, bemalol shu Unik avtoseriyasi kirib, o'sha Nusratga hamgilani joyida hamma tuningchilar okalar yig'ilishgan, hammalisi bitta komanda, o'shatdan qildirsanglar bo'ladi. Sifat haqiqatdan sifat bolalar. Men bitta narsani aytaman, okalarimizni to'g'ri qimmatroq qilishadi-yu, zato ishligisi premium class. To'g'ri, endi arzonchiroq yo'q-yo'q deb o'ylayotgan bo'lsanglar xato qilasizlar. Bola, sifat narsa har doim qimmat bo'lib kelgan. O'shaning uchun bitta o'zingizni kelsanglar, gaplashsanglar, har xil usullar bor. Ayniqsa inomarka haydaydigan okalar ko'rishayotgan bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Kerak bo'lsa andiqa remellarni ham libo rangidan qilib berishadi. Andiq xolasanglar qizil, xolasanglar sariq, xolasanglar tako ana logolar ham tushirib berishadi. Gap yo'q bolalar, Malibu haydaydigan okalar, sizlarga video yoqqan bo'lsa like bosinglar.
de bolar. Komentariy qoldirib qo'yinglar. Qarash chiqqan, yomon chiqqanmi? O'shansini o'zingizlardan bilib olamiz. Sog' bo'lasizlar.